Assalomu alaykum aziz do'stlar, xayrli tong. Barchangizga bugungi kun xayrli bo'lsin. Buxoro tarixini o'rganishda davom etamiz. Yana o'sha mavzumiz, ya'niki Manqurtlar sulolasi. Bugungi darsimizda boshlashdan oldin Manqurtlar sulolasi haqida avvalgi hokimlar, taxt egalari to'g'risida eslab o'taylik. Demak, Manqurtlar sulolasining asoschisi Muhammad Rahim Bey edi. Muhammad Rahim Bey'nin oğul farzandı yokluğu için avvaliga onun kızdan tug'ilgan nabirası, lekin ko'p o'tmay Doniyor otalik, ya'ni Muhammad Rahim Bey'nin amakisi taxtni egallagan edi. Doniyor otalikdan so'ng onun oğlu Shohmurod Amiri Masum begunoh amir nisbasi bilan taxtga o'tiradi. Shohmuroddan keyin esa Amir Haydar taxtga o'tirgan. Amir Haydar betoblik, ya'ni kasal bo'lib to'shakka yotib qolganidan so'ng umri tugayotganini biladi va oliy maqom mansabdor amirlarni chaqirib, o'g'li, ya'ni to'ng'ich o'g'li Amir Husaynni taxt vorisi etib tayinlaydi va rayyatni va amaldorlarni, saroy ayonlarini mana shu o'g'liga itoat qilishni vasiyat qiladi. Afsuski Amir Husaynning ham umri qisqa bo'ladi. Amir Husayn 2 yil 22 oy uzr so'rayman. Ya'niki 60 kun 20 kun qo'shiladi. 2 oy 20 kun bu 80 kundan so'ng u ham kasallikdan vafot etadi. Uning dafnidan so'ng o'sha yuqorida tilga olganimiz oliy maqom mansabdorlar Karmana hokimi Amir Umarxonni taxtga olib kelib turg'izadilar. O'sha paytda Amir Haydarning yana bir boshqa bir farzandi bu Qarshi hokimi Bahodirxon nisbasi bilan laqabi bilan mashhur Amir Nasrulloh Qarshida hokim edi. Amir Nasrullohdan oliy maqom amaldorlar juda qo'rqardi. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra bu shaxs juda ham qattiq qo'l bo'lgan. Shariat tartibli qoidalarini bajarishga ularni shariat qonunlaridan tashqariga chiqishni yoqtirmas. Ayniqsa qo'shiqchilik va mana shu shariat kechalari deymiz, bunaqa tartiblarni yoqtirmaydigan shaxs bo'lgan. Lekin u ham taxtga intiladi. Amir Rasululloh o'ziga qarashli Nasaf, Samarqand, Miyonkolda turgan lashkarlarni to'plab Buxoroga yurish qiladi. Tarixiy manbalardan birida ilondek buralib so'zini ishlatgan. Buxoroga kelgan Amir Nasrulloh 70 kun davomida shaharni qamal qiladi. Shahar albatta qamal davom etgan paytda, bunaqa ichki urushlar paytida turmush tarzi, ayniqsa oddiy xalqning hayoti og'irlashadi. 70 kunlik qamaldan so'ng yangi Buxoro hokimi, ya'ni Umarxonning bosh vaziri o'sha paytda Qushbegi deb atalgan Muhammad hakim Amir Nasrulloh bilan til biriktiradi va shahar darvozalarini ochib beradi. Albatta, o'sha tarixiy kitoblar yozadiki, uning bu ishi uchun, ya'niki sotqinligi uchun Qushbegi mukofotlanishi shart edi. Lekin aksi bo'ladi. Uning boshi tanasidan judo qilinadi, qatl etiladi. To'g'ri, sotqinni hech kim yoqtirmagan. Chingizxon ham shunaqa yo'lni tutgan, boshqa sarkardalar ham. Shunday qilib, Buxoroni Amir Nasrulloh egallab oladi. Sobiq hokim, ya'ni undan oldingi amir, ya'ni oliy maqom mansabdorlar olib kelgan Umarxonning taqdiri qanday kechadi? Hakim hukomalarining eng odili homiysi deb kitobda yoziladi. Mavlaviy Sharif Hoji endi sobiq amirning qonini aka-ukaning o'rtasiga tushyapti. Bir qoshiq qonidan kechishni iltimos qiladi. Bu iltimos inobatga olinadi va Umarxon Farg'onaga jo'natiladi. Lekin u Farg'onaga ketishda Qo'qon deb aytilgan, hozirgi Qo'qon yetganida uning izidan baribir Amir Nasrullohning saray ayonlari
hali Umarxon tirik ekan, taxt mustahkam bo'lmasligini yangi amirga uqtirishadi. Ana shunda Xayrullabek ismli shaxs uning orqasidan jo'natilgan va uning boshini kesib, boshini olib kelib Amir Nasrullohga ko'rsatadi. Amir Nasrulloh albatta tantanali ravishda arkka kirib kelib, taxtni egallagan va o'z faoliyatini boshlagan. Aynan mana shu paytda ichki nizolar yanada kuchayadi. Amir Nasrulloh uzoq hukmronlik qilgan bo'lsa-da tevarak atroflarini egallashga albatta harakat qiladi. 1842 yılda Amir Nasrulloh Qo'qonni egallaydi. Qo'qon taxtida Amir Muhammad Alixon. Muhammad Alixon qatl etiladi. Qiziq bir faktda Muhammad Alixonning onasi Nodira begim ismli shoira bo'ladi. Nihoyatda mashhur, bu vaqtda spektakllar yaratilgan, asarlar yozilgan juda ko'plab. Uning haqiqiy ismi Mohlaroyim bo'lib, Nodira begim sifatida juda mashhur bo'ladi va uning asarlarida Maknuna, Komila taxallusari bilan ijod etgan. O'sha paytda Andijon adabiy muhiti degan so'z ko'p ishlatiladi. 16 yoshida Amir Umarxonga turmushga chiqqan. Amir Umarxon o'sha paytda Nodira begimning eri haqida gapiryapmiz. Bu boshqa Umarxon. Ya'niki Buxoro taxtida qisqa muddat o'tirgan Umarxon emas. Marg'ilon hokimi bo'lgan. 16 yoshda turmushga chiqqan Nodira begim oradan 2 yil o'tib uning eri Umarxon Qo'qon taxtiga o'tirgan. Qo'qon nihoyatda kuchli davlatga aylangan, lekin 1822 yılda Qo'qon xoni Amirxon vafot etadi va uning o'rniga 12 yoshli Muhammad Alixon taxtga o'tiradi. Albatta, taxtni Nodiraning hayotini o'rgangan tarixchilarimiz adabiyotchilar ikkiga bo'lishadi. Ya'niki o'sha siyosat bilan shug'ullangan ma'lum bir davr o'g'li taxtga o'tirganidan so'ng amaldagi ishlar Nodira begimning qo'lida bo'lgan. Voyaga yetadi yigit albatta, lekin adabiyotchi, adabiyotga qiziqqan, siyosatdan sal qattiqqo'llik yetishmagan shaxs bo'ladi. Oqibatda Nasrulloxon Qo'qonni bosib oladi. Qo'qonni bosib olishining ham sabablari ko'p martalab bu kinolarda, spektakllarni ko'rgansizlar, ularning shariatdan uzoqlashishi deb baho berilgan. Amir Nasrulloxon esa shariat qonunlarini bajarishni yaxshi ko'radigan, undan qat'iy rioya qiladigan shaxs bo'lgan va albatta eng achinarlisi va eng fojialisi ham shunday ediki, u hatto nafaqat Muhammad Alixonning o'zini qatl etadi, uning o'g'li Muhammad Aminni, yosh bolani ham qatl etadi. Nodiraning yana boshqa bir o'g'li Mahmudxonni ham qatl etadi. Nafaqat bularni qatl etyapti, balki Nodira begimning o'zini ham Amir Nasrulloxon o'limga hukm qiladi. Ana shunday qilib buyuk shoira hayotdan ko'z yumgan. Ana shunday qattiqqo'lliklari evaziga Amir Nasrulloxon qassob Amir nisbasi bilan xalq orasida mashhur bo'lgan. O'sha paytlarda Shahrisabz qo'ldan chiqib ketgan, mustaqillikka intilgan edi. Amir Nasrulloxon 32 marta Shahrisabzga yurish qilgan. Tasavvur qilingki, bu degani har yili bir martada yurish qilgan va nihoyat o'sha 1856 yilda, ba'zi yillarda 2 martalab, 3 martalab yurish qilgan. 32-chi yurishidan so'ng Shahrisabzni ham o'z tasarrufiga kiritadi. Amir Alixonning o'sha Qo'qonga yurish qilgan paytida siyosiy faoliyatiga baho beryapmiz. O'sha paytda bir xonlik yoki amirlik ikkinchi joyga yurish qilganda uning hududiga hujum qilinadi. Davlatlar qanaqa mustahkam bo'ladi? Avval o'zining yon atrofini mustahkamlab, ya'niki o'sha raqiblar yurish qilmasligiga ishonch hosil qilgandan so'ng boshqa bir joyga harbiy yurish uyushtiriladi. Qo'qonga kelgan Amir Nasrulloh xon, ya'ni bu Amir Olimxonning bobokalari, hali unga davom etamiz. Xiva xonligining Buxoro chegaralariga, hududlariga hujum qilganligi to'g'risidagi xabarni eshitadi. Qo'qondagi g'alabalaridan mag'rurlangan, o'z kuchiga ishongan Amir Nasrulloh xon endi tabiiy edi, Xiva xonligiga yurish qiladi.
Hazarasını kelip kamal kıladı. Lekin mağlubiyetke uçrat bizge kaytip getirdi. Mana şunday tarzda endi tarixchilarimiz bundan avvalgi derslerimizde hem aytib o'tdik. Bizda, ya'ni ki Markaziy Osiyoda ichki tarqoqlik, bu uchta xonlik va amirlik bir-biri bilan qat'iy kurash olib borayotgan bir paytda Rossiya kuchayib borayotgan edi. Rossiya to'g'risida gaplashamiz degan edik. Hali biz Chor Rossiyasi degan davrga to'g'ri kelamiz, keyinchalik Shuvra davri degan tushunchalarga ega bo'lamiz. Demak, berilgan ma'lumotlarga ko'ra Amir Nasrulloh oxirgi mustaqil hukmdor edi. Undan keyingilari esa Rossiyaning vassaliga aylanadi. Bugun qisqachagina ma'lumotlarimiz mana shu haqda, aziz do'stlar. Demak, Marg'utlar sulolasining 5 ta hukmdori to'g'risida suhbatlashib o'tdik. Takrorlaymiz: Muhammad Rahimbey, Doniyor Otaliq, Shohmurod, Amir Haydar va Amir Nasrulloh haqida so'zlashdi. O'rtada qisqa muddatlik hokimlar bo'lgan Fozil To'rani gapirdik va shu bilan birgalikda Amir Nasrullohning birodari qisqa muddat hukmronlik qilgan Umarxon to'g'risida suhbatlashdik. Lekin asosiylari to'g'risida ma'lumot berilib boryaptiki, xronologik tarzda keyingi suhbatimizda nasib etsa albatta ularni ham sizlar bilan baham ko'ramiz. Barchalaringizga salomatlik tilayman. Bugungi kunlaringiz xayrli o'tsin. Salomat bo'lingizlar.